Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Yana biz G'undonni tepasidan video qilyapmiz. Xudo xohlasa, ko'rib turganlaringdek, hozir 10 mingtalik mashinamiz yuklanish jarayonlari ketyapti. O'ta tuman, tumanlar o'ta qalin. Tumanda ham vodiyda istalgan chekkasiga to'g'ri olib borilyapti. G'ishtlarimizni ranglarini ko'rib turganlaringdek, атласный holatda, razmerlari standart 6, 12, 25. 10 mingtalikdan tortib 3 mingtalikkadir mashina bor, cheklanmagan miqdorda yetkazib beryapmiz. Xom g'ishtlar oxirgi polyalardan olib kirishlar bo'lyapti. Xom g'ishtlar chiqarilishda hozir to'xtagan. Mana bu kechqurun bu o'tayotganlarga isinish xonasi bo'ladi bu. Alohida yana u xonalari ham bor bu yerda. Bu yerdan ko'ra o'tni qarab turishadi, g'isht o'tib ketmasligi uchun, chala pishib qolmasligi uchun shu yerda nazorat qilishib turadi g'ishtlarni. Xo'sh. Yana qayerlarda tuman bo'lyapti, bir kommentariya yozib ketasizlar. Keyin g'ishtlarimizni juma kunlari 10 so'mdan skidkalarni qilib qo'yganmiz. Keyin mana shu videomiz inshaalloh 1000 ta layk yig'sa, 1000 ta layk yig'sa, 1000 ta, 500 ta layk yig'sa, 500 ta mana shu mashinamizni ustiga qo'shib jo'natamiz inshaalloh. Xudo xohlasa. Hozir bu yerda o't yoqish jarayonlari ketyapti. Ochib ko'rsatsak. U g'isht pishgani. 1000 gradus. Yerga temir tushib ketsa ham erib ketadi. Ko'rib turganlaringdek, shu jarayonda pishadi. Xumdon aylana bo'ladi. Aylantirib pishirishaveradi. Tumanlar aytib o'tgandek o'ta qalin. Pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'ylab eng arzon narxlarda yetkazib beramiz. Hozirlarga yuklanish jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz. Mana g'ishtlarni ranglari. G'ishtlarimizni sanoqlariga o'qalanib ketmasligiga garantiyalari bor. Vodiyda istalgan chekkasiga 3 mingtalikdan tortib 5 mingtalik, 10 mingtalik cheklanmagan miqdorda yetkazib beraveramiz. Zavodda o'zida kelib olib ketsalaring 750 so'mdan, juma kunlari 740 so'mdan. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'lasizlar.